Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz. Bugungi xabarlar tafsiloti bilan sizlarni men Odil Ro'zaliyev tanishtiraman. Rossiya Ukraina hukumatı iflos bombani qo'llashga rejalayotgani haqidagi da'volarni bot-bot takrorlayapti. Masala bugun BMT xavfsizlik kengashida muhokama etilishi kutilyapti. Ukrainani qo'llab-quvvatlayotgan g'arb davlatlari Moskva da'volariga ishonmayapti. Aksincha Rossiyaning o'zi shunday hujum hozirlanayotganiga ishora qilishyapti. Qo'shma Shtatlar bunday qadam oqibatlari yomon bo'lishi haqida ogohlantirgan. Rossiya Ukrainaning iflos bomba vositasidagi hujumini yadroviy terrorizm deb bilishini ma'lum qildi. In this case, we are... Bunday soxta shubhaning Rossiya uchun mojaroni kuchaytirishga bir bahona ekanidan xavotirdamiz. Agar Rossiya yadro qurolini ishga solsa, oqibatlari yomon bo'lishi haqida dunyoga ochiq bildirganmiz. Ruslar bilan muloqotda ham aniq aytganmiz, deydi AQSh davlat departamenti so'zlovchisi Ned Price. Bugun Berlinda Ukrainani urushdan keyin tiklashga bag'ishlangan anjuman bo'lib o'tdi. Germaniya kansleri Olaf Scholz bu tashabbusni Marshall planiga qiyosladi. Marshall rejasi doirasida Qo'shma Shtatlar 2-chi jahon urushidan so'ng Yevropani qayta qurishga jiddiy sarmoya qilgan edi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy anjuman ishtirokchilariga virtual murojaat qilib, Rossiya raketalari va Erondan olingan dronlar hujumida mamlakatining energetika infratuzilmasi jiddiy zarar ko'rganini aytdi. Ukraina hisobiga ko'ra hozirgi holatda mamlakatni tiklash uchun, ya'ni uy, kasalxona, maktablar, zavod, fabrika va infratuzilmani qayta qurish uchun 750 milliard dollar kerak. Jahon banki esa tiklanish ishlarini 349 milliard dollarda baholagan. Ba'zilar tiklanish loyihalari uchun ajratilayotgan pulning o'g'irlanishiga yoki sovurilishiga ishora qilarkan, Zelenskiy bu maqsadda tashkil etiladigan jamg'arma maslahat kengashi a'zolarining 4dan 3 qismi donor mamlakatlar vakillaridan iborat bo'lishi kerakligini taklif etdi. Britaniya qiroli Charles kuni kecha Konservatorlar partiyasi lideri va mamlakat bosh vaziri lavozimiga saylangan Rishi Sunakdan bugun yangi hukumat tuzishni so'radi. Sunak o'z oldida turgan muammolardan qo'rqmasligini, ular bilan shug'ullanishga darhol kirishishini aytdi. Iqtisodiyotni o'nglab, xalq ishonchini tiklashga so'z berdi. 42 yashar moliyachi Britan siyosatida yangi odam emas. 7 yildan beri turli davlat ishlarida, jumladan moliya vaziri lavozimida ishlagan. Sunak parlamentdagi badavlat qonunchilardan biri ham hisoblanadi. Iqtisodiy inqiroz, aholiga yoqilg'i xarajatlarini qoplashda 6 oylik davlat dasturi, yuqori qarz xarajatlari sabab hosil bo'lgan 45 milliard dollarlik kamomadni yopish uchun yangi bosh vazir sarfiyatlarni kamaytirdi. Kutilyapti. Sunak Britaniya so'nggi 7 haftada ko'rgan 3-chi bosh vazirdir. Birlashgan qirollik buyuk davlat. Ulkan iqtisodiy muammoga yuz tutayotganimiz sir emas. Bizga hozir barqarorlik va birlik kerak, dedi u. Sunak oldida ko'plab vazifalar turibdi. Byudjetni tartibga solish lozim. Xalqaro moliyaviy bozorlarni Britaniyada hokimiyatga aqli raso hukumat kelganiga ishontirish zarur, deydi iqtisodchi Toni Travers. Sunak sobiq bosh vazir Boris Jonson hukumatida moliya vaziri bo'lgan. Jonson bosh vazirlikka qaytib kelishga umid qilgan edi, biroq Sunak bilan uchrashuvdan so'ng bu fikridan voz kechdi. Jonsondan so'ng sentyabr oyida hokimiyatga kelgan Liz Truss qator xatolarga yo'l qo'yib, bosh vazirlik yukini ko'tara olmadi. Parlamentda Konservatorlar partiyasi vakillarining aksariyati Rishi Sunak nomzodini qo'llab-quvvatladi. Hukumatni tartibga solish kerak. Hamma ustimizdan kulyapti. Xorijiy matbuotga bir nazar tashlang. Bizni mazah qilishyapti, deydi londonliklardan biri. Mamlakatni xotirjam boshqara oladigan hukumat kerak bizga. Brexitdan so'ng, Covid epidemiyasidan so'ng, Birlashgan qirollikning tarqalish tahdidi oldida, deydi yana bir fuqaro.
6 yil oldin Yevropa ittifoqi safidan chiqqan Britaniya bu davr ichida 5 ta bosh vazirni ko'rdi. Yevropa ittifoqini tark etganimiz Britan iqtisodiyotiga jiddiy zarar yetkazdi. Undan keyin Covid, Ukraina urushini ko'rdik dedi Londondagi Chatham uyi tahlil markazidan Quentin Peel. Rishi Sunak Ukrainaga yordam berishda davom etishini, hatto ilk xorijiy safari Ukrainaga bo'lishini aytdi. Supporting Ukraine. Ukraina bu urushda Rossiyaga yutqazmasligi uchun barcha zarur yordamni berish juda muhimdir. Yevropa ittifoqi bilan aloqalarni yaxshilash kerak, deydi Peel. Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskov Sunakning bosh vazirlikka kelishini izohlarkan, Rossiyaning Birlashgan Qirollik bilan aloqalarida ijobiy o'zgarish bo'lishiga umid yo'qligini, biroq Rossiya murakkab mavzularni muhokama qilish uchun muzokaralarga hamisha tayyor ekanini aytdi. Turkiya va Gretsiya o'rtasida hududiy munozaralar kuchayarkan, har ikki mamlakatda saylovlar yaqinlashmoqda. Yaqingacha bu ikki davlat ziddiyatlarni jilovlashga muvaffaq bo'lib kelgan. Biroq qayta saylanish uchun hukmron partiyalar saylov kampaniyasini jangovar ruhda olib borishga majbur bo'ladi. Turkiya armiyasi yillik harbiy mashg'ulotlar paytida grek orollariga yaqin hududda desant tushirishni mashq qildi. Shu bilan birga Gretsiya qurolli kuchlarini zamonaviylashtirishda davom etyapti. Bu borada Turkiyaga yetib olishga harakat qilyapti. Turkiya-Gretsiya munosabatlari shu topda rasmiy darajada o'ta tarangdir. Bunga O'rta Yer dengizida muvozanatning o'zgarayotgani hamda Turkiya ichki siyosatini sabab deb bilaman. Anqara bir tomonlama millatchi tashqi siyosatni jadallashtirishga harakat qilyapti, deydi Tuzla shahridagi Sabancı universiteti professori Sanam Oydin Düzgit. Yaqinda bir namoyishda so'zlagan prezident Rajab Toyib Erdo'g'onning aytishicha, turk qo'shinlari Gretsiyaning demilitarizatsiya bo'lishi kerak bo'lgan orollaridan biriga bir kun tashrif buyurishi mumkin. Yaqinda Ukrainaga safar qilgan Gretsiya tashqi ishlar vaziri Nikos Dendias Turkiyani Rossiyaga qiyosladi. Har ikki tomondan gijgijlovchi bayonotlar taralayotgan bir paytda Turkiya va Gretsiya jangovar samolyotlarining chegaradan o'tib turishi odatiy holga aylanmoqda. Yarim bugun ertagami yoki boshqa bir kun Turkiya samolyotlari, kemalari yoki chegarada turgan tanklarini nishonga olishsa, javob berishga majbur bo'lamiz. Shunda urush boshlanib ketishi mumkin va uni to'xtatib bo'lmaydi, deydi Turkiya prezidentining maslahatchisi Mesut Jashin. NATO'ga a'zo ikki davlat o'rtasidagi ziddiyatlar va tahdidlar yangilik emas. Tomonlar aloqada. Turkiya mudofaa vaziri Hulusi Akar gretsiyalik hamkasbi Nikolas Panagiotopoulosni Turkiyaga taklif qildi. Kuzatuvchilar bu ikki mamlakat taranglikni jilovlashga usta ekaniga ishora qiladi. Oldin ham hodisalar ko'p bo'lgan, biroq hech biri kengroq ziddiyatga sabab bo'lgani yo'q. Har ikki taraf bunday vaziyatlarda qanday harakat qilishni yaxshi biladi. Mexanizmlari bor. Agar biror taraf vaziyatni urushgacha olib borish uchun siyosiy iroda ko'rsatmasa, biror ko'rgulik bo'lishiga ko'zim yetmaydi, deydi Istanbuldagi Qodir Has universiteti professori Serhat Güvenç. 2023 yılda Türkiye ve Gretsiya'da saylovlar kutilarkan ve amaldagi rahbarlarning qayta saylanishi savol ostida ekan, ayrim kuzatuvchilar saylov omilini hisobga olish kerak deydi. Both in Turkey and Greece. Bu saylovlar Turkiya uchun ham, Gretsiya uchun ham juda muhim. Saylovlarga oz qoldi. Har ikki rahbar jamoatchilikni milliy maqsad yoki ziddiyat va hatto to'qnashuvga deyarli hozirlamoqda, deydi Washingtondagi Brookings institutida turk tahlilchisi Asli Oydin Toshbosh. Turkiya va Gretsiya ziddiyatlarini o'nlab yillar davomida jilovlab kelarkan, keyingi yil saylovlari har ikki mamlakat siyosatchilari uchun haqiqiy sinov bo'ladi.
İsrail istilosidagi g'arbiy sohilning Nablus shahrida İsrail kuchlari 6 falastinlikni otib o'ldirdi. Muxtoriyat prezidentining matbuot kotibi Nabil Abu Rudeyna voqeani qoraladi. This Israel escalation. İsrail so'nggi voqeadan so'ng barcha chegaralardan o'tdi. Amerika ma'muriyatidan İsrail hukumatiga jiddiy bosim qo'yib, eskalatsiyani bas qilishni talab etishini so'raymiz, dedi u. İsrail bosh vaziri Yair Lapid otishmada jangarilar yo'q qilinganini aytib, amaliyotni olqishladi. İsrail aholisi va askarlariga zarar yetkazmoqchi bo'lgan terror tashkilotlarini tinch qo'ymaymiz. Arslon uyi tashkilotining rahbari Vadiya al-Xux va boshqa terrorchilarning yo'q qilingani armiya xavfsizlik idoralari va terrorga qarshi bo'linmaning qo'shma harakati mahsulidir. Buning natijasida Arslon uyiga tegishli terrorchilar laboratoriyasiga jiddiy zarar yetdi, dedi bosh vazir. İsrail Mudofa vazirligiga ko'ra al-Xux ruhi qo'lbola bombalar ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Asosan Nabluslik yoshlardan tuzilgan tashkilot so'nggi 1 yilda kengayib, yahudiy kuchlar bilan to'qnashuvlarda faol ishtirok etgan. Tungi otishmada kamida 20 odam jarohat olgan. Minglab falastinliklar bugun amaliyotda o'lgan odamlarning dafn marosimida qatnashdi. Bu dasturimizdan o'rin olgan eng so'nggi xabar edi. Sizlar bilan keyingi gal ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Omon bo'ling.